Assalomu alaykum aziz do'stlar, sizlar bilan Sifatli O'zA Administratorjon do'stlar. Kimdadir zapret, deport borligini bilsa, tekshirtirmoqchi bo'lsa, mana shu ekranda ko'rib turgan raqamlarga aloqaga chiqaverasizlar. WhatsApp orqali yozsalaringiz zapretlarni tekshirib berishadi. Chista ishonchli, xudo xohlasa. Farg'ona moshina bozoridan Gentral Asetti Cobalt yaxshilardan ko'rsatganman. Kanalda yangi bo'lsangiz obuna bo'lib like bosishingiz, xudo xohlasizlar yoqadigan video bo'ldi degan umiddaman. Kommentariyada o'z fikringizni qoldirasiz degan umiddaman. Videomizni boshladik. Dekord qo'yarkan-a, bildingizmi? Akkumulyatorlardi. Siraz yangi qo'yib yuborgan, topshirib yubor. Bu qaynab qoladi, bu isitma. Devoga bartir? Qilamiz. Bank? Qilamiz. Lubina, spravaya ham qilamiz. Qilamiz. Uchastkaga ham, kvartiraga ham aylashtiramiz. 9-chi yil. Eng qizig'ini aytsam 19-13 ming yurgan ekan. Bozordan Gentra'ni 2018 dan minaman deganlarga, qop-qorasiga qiziqqanlarga 3-chi pozitsiya. Mana 10 ming kami bor desa, 2021 10 ming kami bor deyapti. 7000 km yurgan 10 mingga 2021 avtomat do'stlar, men 8,5 mingga avtomat topib qo'ydim. Yangi 20 Akfa printlari bilan gaz qo'yib olsak bo'ldi ekan. 2000 gilos. 20 gilos. Qashqari gilos. Yangilarga tayyor, sizlarni onlayn arzani qilib qo'yishganini ko'pildi. 2021-yil zavoddan chiqibdi, kepti bozorga. 2018-yil do'stlar, 81 ming yurgan, shumkalari bor. Biz Sof savdo internet magazinini ofisidamiz. Mana bu ko'rib turgan mahsulotlaringizni har bittasini Moskva Sankt Peterburgdan ofislarimiz olishingiz mumkin. Dostavkamiz 1 soatda, O'zbekistonda esa 1 kunda amalga oshiriladi. Endi qolaversa boshqa shahar, boshqa davlatlardagi pochtalaringiz именно shu ko'rinishda yetib boradi. Ko'rib turibsiz, har bitta mahsulotni upakovka qilayotganda vizitkalarimiz bo'ladi obязательно. Solib upakovka qilib, xuddi shu ko'rinishga keladi-da, pochtangiz 1 kun ichida keladi. 3 kun, 4 kunda pasilkani qabul qilishingiz mumkin. Bemalol zakaz qilishingiz mumkin. Video ostida nomerlarimiz qoldiramiz. Operatorlarimiz javob berishadi. Efirda reklama. Ishga yoki sayohatga chet elga bormoqchisiz, lekin samolyotga bilet olib unda ucha olmayapsiz. Firibgarlarga aldanishni xohlamaysiz yoki qayerdan ishonchli bilet olishni hali ham bilmaysizmi? Biz sizga ana shunday ishonchli parvozni taqdim etamiz. Bizning aviakassa orqali butun dunyoga muammosiz parvoz qilasiz. Ekraningizdagi Telegram yoki telefon raqamlari orqali bog'laning. Barcha manzillar video ostida. Sizni samolyotga kuzatib, kerak bo'lsa kutib ham olamiz. Mehmonxonaga joylashtirish xizmatlari ham mavjud. Narxlar bilan Jahongir Toshmatov YouTube kanalda tanishib boring. Aziz do'stlar, Cobalt'ni yangi sizdan minaman deganlarga Farg'ona moshina bozoridan ko'ringlarchi. 2021-yil ekan. Rangi oppoq mexanikasidan. 14-15 ta qalpoqni qo'yib qo'yibdi. To'rt yumshoq balon bor. Diska bilan balon o'zgargan ekan. 2021 yurgani qancha? 7000 yurgan. Kraskasi? Kraskasi 3 ta joyda bor. 3 ta joyda. 7000 da shu 3 ta joyda kraska qilib qo'ydi. Qatlarida endi ushlab ko'rsatib yuboring. O, eshikda bunday o'rtasida bor. Naryadi eshik. Kichkina-kichkinada, xullas. Kichkina-kichkina. Xo'p, generalni qilib berasizmi menga? O'tkazib olamiz. Endi 21 mashinani o'tkazib olganimiz ham yaxshi. Xo'p. 7610 km yuribdi mana. 7610 km yurgan. Avshukalar yaxshi. Fadiyonlar chiroyli turdi. Baku problemi. Elim kovrigi yo'q. Zin chiqib zavodskoy. Bar korobka mexanika, o'z sistema radar. Epul tutasini qo'y. Holati yaxshi. Xo'p. Bagajni ochib bering aka. Orqa nima ochilmayapti? Ha, bo'ldi, aka, rahmat katta. Orqa shukasi yaxshi, laminatlari yetib turibdi ekan. Sabachovlari ham chiroyli turibdi. Yigima baradan zavoddan shunaqa men minaman deganlarga. E, benzinda yursin aka. Darda laminatlar yetib turibdi ekan. Sabaskasi ham tushmagan ekan. Mashina ham chiroyli ekan. Nomer radarga tushmaydi onagana. Radarga umuman Farg'onada tushmaydi. E, kalit toza qulplanib qolar ekan. Ana unisini ham ochsin. Bo'l. Tomonni orqa shukasi yaxshi. Mana sağ ol. 2021 7600 km yurdi, 3 ta detalda petnosi bor ekan. Xo'p, Rubesh motori, gidravlika, ABS, Dekord, koreyskiy akkumulyator, konditsioner. Xullas benzin degan gaz qo'ydirib olamiz. 2021 7000 km yurgan.
Lunech bir. 10 min shu beramiz aka. 10 min kami bor. Kelishamiz, kelishamiz. Do'stlar, Farg'onada mana 10 min kami bor desa, 2021 10 min kami bor deyapti. 7 ming kilometr yurgan 10 mingga. 2021 zavod narxida. Zavod narxida. Bank ham beradi. Kapital bankmi? Kapital bankga chiqaveradi. Chiqaveradi. 100% chiqadi. 100% chiqadi. Xo'p, kelishamiz, xudo xolasa barter bo'ladimi? Yo'q, barter barter bo'lmaydi. Telefon nomeringiz? 91lik 123 22 51. Bozoringiz bersin, katta rahmat. Ustaz, ko'ringlar, Farg'ona mashina bozoridan Nexus 3 qidirgan akalarimizga avtomatdan qiziqqanlarga 2020 yil oxirgilaridan. O'zim zavodskoy diskasi 4 yumshoq balona bilan. Yurgani qancha 20 aka? 34 ming. Kraskasi? 50% bor. Nima qilasiz? Eshiklarida bor. Shukrani yaxshi traktorlari ko'rsa, Alfa Print o'sha 109 millionligidan aka Evrosdan. Dedim yo'q, kubri tashalgan. Sizdan chiqo zavodskoy bar, avtomat korobka, o'z sistema, radnoy deflektor qo'yilgan ekan. Buni egasi erinmay Alfa Print qildirib chiqdi metlariga chiroyli qilib. Bu yerlar Alfa Print deflektorlar qo'yilgan ekan. Avtomat korobka. Ne put? Tagash. Bungaki generalni qilib berasizmi, farmini ham bu? Generalni bo'lavera. Arqa shukasi yaxshi. Pravayam beradi. Bo'ldi gap. Aka videolarni ko'rarkan. Yana salon holati. Avtomatga qiziqqanlarga 50% kraskasi bor ekan. Eshiklarida bor, xolos. Ichiga o'tmagan. Ustida. Shamolda eshik ochilib ketgan. Yo'q, hali bunday kelib turadi. Xo'p, stoplari zavodskoy. Benzinni rutigan zapaskasi 10 mida. Narxlar oshgan. Yo'q, jendralar narxi tashlaydi endi aka. Zavod berib yubordi jendralar. Orqa shukasi. Ha, zavodda narx oshdi aka. Cobalt bilan X3, Cobalt, Spark. Yo'q, aka yopmay, aka yopmay. Aka boblas. Brubesh motori, gidravlik ABS, dekort koreyski akkumulyator, konditsioner, benzin yurib ketgan. Xo'p. 2020 37 ming 47 ming yurgandingiz, qancha dedingiz? 34 ming. 34 ming. Kraskasi 50%. Puli nechi pul? 8,5 ming chirchi yo'l bo'lib bor. Avtomat do'stlar, men 8,5 mingga avtomat topib qo'ydim. Yangi 20 Alfa brendlari bilan gaz qo'yib olsak bo'ldi aka. Kelishamiz. Barter bo'ladi deb o'yga. Faqat naqdga, bankka. Bankka. Xo'p, telefon nomeringiz? 91lik. 91lik. 123. 123. 2251. 2251. Do'stlar, o'zi 10 mingta detal bor, nima ishdi o'zi? Xo'p, 2018-yil do'stlar, 81 ming yurgan, shumkalari bor. Egasini o'zidan dehqondan, balondan tishlari chiqib qolibdi o'zi. Xo'p, holati ashroy sagasiga qo'yilgan. 2018 81 ming yurgan. Toza-da aka. Oldi kapotda yengil petnosi bor. Mana do'stlar, tangadaqa shumka o'lgan. To'rilishiga. Shukolani yaxshi podyomlar, tanabak upravlenya. Mexanikasidan lirum, kovrik, sizga chiqul taqilgan bar. Mexanik korobka, uy sistema radnoy. Torpedo ustiga chiroyli material tashlangan aerobak. Holati yaxshi, kolonkalargacha bor ekan. Kapot, bagaj. Buni generalni yozib berasizmi? Generalni yozib berishadi. Savajonlar chiroyli turibdi, orqa shukasi yaxshi. Mana kolonkalari. Qiziqqanlar bo'lsa kolonkalariga ana. Salon holati. 2018 81 ming yurgan. Oldi kapotda chiqib petnosi bor deyapti aka. Kelishib olsangiz tekshirib olasizlar. Krediti bilan yo'q narxga, krediti bilan. Krediti bilan ham berib yuborasiz. Xo'p, chiroyli spoiler qo'yilgan. Ravon brend. Stoplari zavodskoy. Beli tellidan, orqasi tellidan olinadigan ham padargasi ham bor ekan. I bagaj ham sumka ekan. Zapaskasi mo'ykada qolganmi? Kelishamiz. Olib beramiz deyapti, olasiz zapaskasini. Orqa shukasi yaxshi. Mana pechini ko'rsating. Mashina olasiz sizga tushadi uni. Brubesh motori, gidravlik ABS, injektor metan, dekor koreyski akkumulyator, konditsioner. Xullas, holati yaxshi. Pulini nechi pul endi?
8000'den şu bir adam. 8000 kâmi var. 2018 sen bir mi yürüyen? Allah kanatta beton, kapatta beton su var. Yeniden ne az biraz? Sizge neşli versek? Bankin dolu varsa bulan. 4800 versek. Dostlar 4800 dolar verip minipiyete uğrarkenimiz. Bankin ama imaniyete uğrarız. Hangi banki bu? 30 faiz. 30 faizli. 30 faizli. Hakkın adamı? Anor bank. Anor'da. Hop, telefon numarız? 33'lik. 383. 383. 60.00. 60.00. Bozarız versin, katta rahmet. Dostlar körülerçe zavutta 2 ayam erzene kıymen diyenlerge. Tayyarsların onlarına erzene kıp bu işkendi kopuldu. 2021'li zavuttan çıktı, kepti bozarıya. Yürgen hangi çabını? 600 km. 600 km. 2021. Şu hatta minelip dedi. Bozar gün geçe. Hop, zavaz ki 2021 çıra öyle diski ise haftam etti. Yumuşak balonu. Bugün balon alışam şart bas. 2021 600 km yürüttü. Bu sizce haba grafli giden mi ki? Hop. Şu kadar ne yakışık Allah'ta yani gidip duşa. Zavut koyu gendik. Bana. 657 km yürüp sizce haba graf bana. Haba graf sizin yansı bana. İkinci haba graf sizin yansı. Hop. Avtomat karupka. Deput. Hop. Pultu bor tayyor. Kızıkanlar gen. Hop. Ben genelde az veresin ya. Faramine kolamız mı? Bu da kimdi ki bu da? Bu da kimdi ki? Salon kolaydı. Yine bir zavut taşına kıymemiz razı. Benim yetemel digenler gen. Stopları zafasız ki uzun ekitürüptü. Şunlar söz getirilme hafif de ki? Yok. İşte benim kıyayınız yok. Aşk ne çayda geldi ki? Ne çayda ki gelin bilmez? Tricili silerdi. İyi aslan yenge general ne haberi? Faronanın hoşlansı mı? Faronan değil mi? Faronan. Bu bir iş motoru. Hidravlik abiyiz. Zavası kakımlatarak insanlar. Kolatı yakışı. 2021 600 km yürüyen kraskası tozda. Dediğim şey yapalım. Zavaskı uzun kulutları. Şunu eşitirip deyken. Pülü ne eşitirildi? 12.300'den şükür. 12.300 kemi var. Kemi. Gelişemiz. DO'ya bartır? Bolur. Bolur. Bank kosik? Bolur. Haber oramız. Kapital banken kosik bolur adam? Bolur. Şu bir 5.000-6.000 pülü var adam kese kapital banka var oramız. Bolur. 6.000 dolar pülü var adam bulsa dostlar. Ben kapital banka orkalık. 3 yıldan 5 yıl geçek olup. Tula yürüse bulur adı yani 21 600 km yürüyen. Telefon numarız? 99'lik 040 10 77 Bazar izlersin katta rahmet ege. Dostlar körülerçi Farg'ona maşına bazardan Centra'nın 2018'den binemen degenlerge kapkarası yakızıkkanlarge 3. pozitsiya. 2018'in şeyli yürüyen hangi ege? 110.000 yürüyen. Kraskaları? Allah hanat, arka hanatta bitmesi bu. Hop, bak şu kadar yakıştır uçuralı panelimler ya. Ledomu yok, kubret eser gen. Kımmat çikol takıl gen sizin gen. Şiro adam ingene gen. Hop, kımmat kubrik. Bar, avtomat karupka uç sistem. 18'ler ki. Salon halatı cahaya da. Yapıt, bayaş. Çünç payısalı gülere bile. Hake bünge generallik veresi mi? 2018 ekan bir kez hemen gördüm. Holati yaxshi, Akfa print. Mana. Avtomat 3-chi pozitsiya yuklari bilan. Qiziqqanlarga. Stoplari Zavadskiy Lacetti Chevrolet brand. Bu qora mi, chokkomi bu? Chokko shekilli. Chokko. Avtoda qora, avtoda qizaradi. Avtoda qizaradi. Bular 100 ta temir metani. Ya, zapaskasi ham bunda. Tarbiya ustidagi materialgacha podarkiga turib degan. Xo'p, generalni bo'ladi bunga. Generalni qilib berasiz. Orqa shukasi yaxshi holatchilangan joylar yo'q, Akfa print. Mana. Pultlargacha bor ekan. Aytmasdi, ochib qo'yardi. Çok kozlu dedi ya.
Az. Brubiş motoru gidrevlik ya. Biz dekort karayız ki. Akınlatır dostlar. İnjektör metanı. Kondisyoner. Halatı yakşı. Ho, 2018. Yürgen hançaydı? Bu rüzgü mami. Rüzgü mami. Pülü ne işbir? Pülü 11 yarında çöberemiz. Oh, 18. Ama yak potayı salin saplı adam var mı ki? Ha, bu da 18 ya. Akırak. Yine gizle görüşelik. Zühüm siz. Çok kusur. Un balandan çöberemen diye dana balı. Ha, çöberemiz. Gelişemiz daha olasın. Devoyu vardır? Var. Bank? Var. Lüboy hanesi gir orası. Paravayan haber orası. Ha. Bul orası. Hoşa 99'ı 099 17 04'dası. Pazarız versin kadar rahmet. Usta körülü açı kobultu barda üsvetiden minemen diyenlerge. 2000? Gilos. 20. 20. Gilos. Kaşkar gilos. Yangi svetten. Hullas kaşkar gilos ayka. Yürgeni kaç evini? 49 mi? 18 49 mi yürgeni? 20. Ha 20 49 mi yürgeni ayka? Ben aga sersem, azak ya bermen. Aşkalar ya aşa, akfa print, bakıp problem ya. Dedim yok, akfa print değil mi? Dedim yok, kubri teşel ya. Şimdi masum asatın ikilam kalın ya ne? Hop, sizin şu zavas ko, bar yok, karoko mekanik, o sistemi radnoy. Salon halatı, joyu da, yaşa. Bitlerde de daha laminat geçilim ben, kaput. Bu genelde buladı mı? Ho, varxa shkolar yaxshi holati. Ishlamasi maqsadini ikkilgacha qo'yib qo'yibdi. Kim o'tirmagan orqaga? Orqaga hech kim o'tirmagan. Ana. Cobalt Chevrolet brand LT mexanikasidan benzinda yurib degan. Oh, zapaskalari ham yangi yurib degan. Bagajga ham hech kim narsa yuklamagan ekan. Yo'q. Hech narsa qilmagan ekan. Ayol kishi mingan. Yo, hozir hozir ilib qo'yaman aka joyiga. Hammaligini shunaqa qilaman. Xo'p, orqa shkafasi yaxshi. Yerlarda laminatga tishlanmas. Sizning doxtishigi yo'q. Mana. 20. 2020. Keldi joyiga qo'yib qo'ydim, ko'prik tashlangan. Farmlarga havolar ekansizlar. Ikkinchi qaysi 20 Bardoy. 1.5 motor gidravlik ABS. Zavod qo'ygan akkumulyator kondisioner holati yaxshi. Xo'p. Bardoy svet 20 yurgani qancha edi? 49 ming. 49 ming kraskasi toza. Generalni bo'lmaydi afarmleniya. Afarmleniyasiga mo'g'dam o'tib beradi. Telefon qilsalar. Puli nechta pul buni aka? Puli 10 ming. 10 ming. To'g'ri aytdim? 10.5 mi? Yani adaşıp gitmeli. 10.5 mi? 2020, 49 mi yürüyen, klasikası tozda, benzin. Gelişen. 99 lik. Aha. 915. 915. 0247. 0247. Banker falası bulur adı. Ha, bulur adı. Bazar izbesin kötü rahmet. Dostlar, Farhona Maşina Bazar'dan Centre'ye kızıkkanlar, GK2 Sveti'den binemen diyenler. 2019 yıl. En kızığı neysem 19-13 mi yürgen eken. 3. paysal yüklere bilen. 3. paysal diskası kattık balonu bilen. 13 mi yürgen kraskası tozda. Salam aleyküm. Ege babamız. Şeyden, ege başkattan görüşemiz az. Az görüşemiz başkattan. Hop 13 mi yürgen 2019 generalli bu meyde bünge afarmlayına kovaramız. Ama ile şu nömerde yürsegen ve ki radar geçmez. Harhona'da. 01 ta. Ho. Ashqalar yaxshi. Turishga vadiyomlarga chakfa print ekan. Holati yaxshi ekan. Yerlarda laminatigacha turib turgan ko'rinadi degan umiddaman, lekin u ko'prik tashalgan. Zen chozavasku bar avtomat korobka o'z sistem 18 airbag yangi tablodan. 19 degani. Salon holati joyida. Yaput bagaj. Mana dostlar bir kasa. 2019 ko'rindigan bitaman. Holati yaxshi, buyurlargacha, ruchkalargacha akfa print qildiribdi. Qaranglar. Holati yaxshi. Lüks. Lüks, lüks. Stoplari zavodsko Lacetti Chevrolet brand. 721 ga generalni bo'lmaydi, umid qilmanglar. Xo'p, benzin yurib degan aka. Bu yerda sovg'asi ham bor ekan, qiziqqanlarga sotib olgan odam shuni ham qo'shib berishadi.
Şamponları var. Sapas kesiyem yenge yiyken. Halatı yakışı. Benzin durup diyen. Hop. Arka şukası yakışı. Bir de bana laminat geçiş limba gene gen. Uzu Toshkent'de başına bir çıralı miniler geldi uzun. Bana. Rubiş motoru, hidravlik, ABS, dekort, koreyski akkumulyator, kondisioner. Toshkent partiyalari ko'piga, Toshkent partiyalaridagi ko'piga shu dekort qo'yarkan, bildingizmi? Akkumulyatorlar. Siraz yangi qo'yib. Siraz yangi qo'yib yuborgan, topshirib yuborib. U qaynab qoladi, bo'lsin. Endi hali jizzax ishlab chiqarilgan full akkumulyatorda. Qaynab suv chachib turib, koreyskaga ko'chiryapti. Xo'p. 2019, 13 ming yurgan, toza. Puli nech pul? 13.5 ming kami bor. Kelishamiz. Devoga bartir. Bank bor. Kelishaveramiz. Capital Bank'ga qo'ysa bo'laveradimi? Bo'laveradi. O'sha nomerda esa 99099-17-04. Telegram bor. Bozoringiz bo'lsa, katta rahmat. Do'stlar, Farg'ona mashina bozoridan 1.3 ni minaman deganlarga ko'ringlar-chi. 2008-yil oppog'idan minaman deganlarga to'rt yumshoq yangi baloni bor. Holati yaxshi, chiroyli diskada turibdi. Yurgani qancha? 163 ming. 30% yengil petnolari bor. Ha. 30% yengil petnolari bor ekan. Injektor proban, gazga o'chirtan turmaymiz. Xudo xolasa qishda. Shunga o'lgan ekan tayyor. Ashkolari yaxshi, panellar ham turibdi. Bako upravleniye lelumi kubri tashlangan. Senga qimmat chiqol taqilgan. Mana mexanika menga odamlar bo'lsa, mexanikasini meni yurasizlar. Xayra bak. Salon holat joyida video registratsiya sensorini datchik. Lyuki salon holati joyida, qimmat chiqol taqilgan, injektor provani bor ekan. Kabut. Generalni xabar berasiz? O'zining nomlaydi. Orqa shkast, i, batta odam ham bor ekan, uzraki, ichida odam bor ekan, gapirayotibman. Xo'p, shkast yaxshi. Savajolar chiroyli turibdi. Mana. Bu do'stlar, hali Koşa salondan göre yaxşı, itilik etmedi. Turgan sarı turaveradi. Stopları zavatsız koy. 012 generalni bo'ladi deyishyapti, sensorli datchiklari. Zadniy kamera. 7 o'rindiqlik. Propan pastli 50 litrli. 65 litrli. 65 litrli. Nechta yuryapti, qancha yuryapti? Xo'p, 65 ta bilan xotirjam 400-350 yuraveradi. 400-350 yuraveradi. Xotirjam. Xotirjam. Shahar ichida. Shahar ichida. Xo'p, orqa shukasi yaxshi. Telefon zaryadisi bo'ladi. Mana salon holati. Xo'p, do'stlar, motori 2 turlik. Injektor propan reduktori, gidravlika. ABS sistemasi bor bularda. Qadranlari ham chiroyli turibdi ekan. Xo'p. Oldi orqa pecha. Puli nechta pul endi buniki? 9.5. Kami bor. Bor. Kelishamiz. Da. Devoga bartir? Qilamiz. Bank? Qilamiz. Любой нас. Права ham qilamiz. Qilamiz. Uchastkaga ham, kvartiraga ham almashtiramiz. Almashtiramiz. Telefon nomeringiz? 33lik. Aha. 548. Aha. 0404. Bozoringiz bersangiz, katta rahmat. Sog' bo'ling.